yap. Nemini? Azimli qilma, choqqa yap da'vatime. Ha? Taptib, jim to'ya. Ağırdı. Qara, shuncha olan chiqqan chiqdi. Baş payda o'pdi. Bu yil havo bek issiq. Bu ablah miniyallığı, to'lg'an qatorliq kasalliklarni taqtidi. Nodir filmlarni ko'rmoqchi. Bugun men Mudofaa o'qul urdirdim. Udirib oldingmi? Xumar suzuk film to'g'ri kiring. Qiziq deymi? Mudofaa o'qul urdirsa, odam nemish kasal bo'lmaydi. Bu Chekitko. vaksinaning roli shu emasmi? Vaksinani? Ras, menda so'rayli. Go. Pasteur. Yaxshimisizlar? Men. Sizlar pastorning ishlarini bilmoqchimi? Men miniyalligining oldini oladigan ukulni saldirdim. Yaxshi-ku, sizlarga so'zlab beray. Ko'zga ko'rinmas dushman bilan jang. Bu kishi ximiya olimi, ismi Louis Pasteur. U g'aljirlik kesili va boshqa yuqumli kasallarning oldini olish usulini topgan. Nurg'un odamni yuqumli kesili azobidan qutqizgan. Parijdagi bu oliy fan maktabi Pasteurning ana maktabi. 1857-yili u bu maktabda tabiiy fanlar fakultetining mudiri edi. Ras, sizlar balkim kasallik to'g'risida so'zlab etib, doktorni tunishtirmay, nemishqa ximiya olimi Pasteurni tunishtirsiz deb so'rashinglar mumkin. Chunki mikroorganizmni birinchi bu Pasteur topgan. Mana bu kichik balkon Pasteurning tadqiqot ishxonasi. Uy, ispirtgangu, o'rivsam chiqilib ketadi. Uy, bu spirt naydi tez hosil qilingan, to'kilib ketsa cho'toq bo'ladi. Pasteur shu topda echitqini tadqiq qilyotdi. U chog'larda kishilar echishni mikroorganizmning sababidan bo'ldi deb qaraydi. Hech nimani tushunmay qoldi u kishi. Burunqi kishilar birdek bundaq mikroorganizmlar o'zligidan paydo bo'ldi deb qaraydi. Lekin bundaq qarashqa Pasteurning zotini ishongisi kelmaydi. Pasteur, siz mikroorganizmlarning qandoq bo'lishini tadqiq qilmoqchimi? Meningcha, bu ishni boshqa ilib chiqolmaysiz. Uni hargiz hal qila olmaysiz. Lekin hal qila olsam, tadqiqotim nihoyat tez ilgirlaydi. Sizning bunday qilishingizga men qarshi. Siz qobiliyatli odam. Sizning boshqa nurg'un masalalarni tadqiq qilishingizni umid qilaman. Mayli, nimali bo'lmasin, bir urinib boqay. Bu Pasteur, ajab mujohil odamkansiz. Shundan e'tiboran Pasteur tadqiqotga berilib ketdi. Kutmaganda bir kuni, "Yomon bo'ldi, Pasteur, yurtingizdan xat ketdi, cho'ng qizingiz qazo qildi. U kezik bo'pti-ekan." Nima? Mari kezik bo'pti-ekan. Pasteurning cho'ng qizi yezdagi buvisinikida turadi. U kezik kesligiga giribdor bo'lib qazo qilgan edi. Men qizim Marini kechkunda seg'inaman. U shundoq umoq, shundoq tetik, shundoq baxtiyor edi. Men nihoyat azoblanyapman. Lekin dada, biz hayot yashayotgan bolalarni ko'proq o'ylaylik, amal qilaylik. Ular kishilik dunyosidagi bundoq azobni yana tortib yurmasin. Pasteur deyinni qildigan odam edi. Shuningdan keyin u ajoyib to'shbilarni yaratib, o'z bolasini la emas, boshqa bolalarni ham har xil kasallikning azobidan qutuldirdi. Dastlabda Pasteur havoda mikroorganizmlar bormi yo'qmi deb o'yladi. Mikroorganizmlar deganimiz mikroskop orqali ko'rgili bo'ladigan nihoyat kichik organizmlar. Bu organizmni olimlar bakteriya deb ataydi. Mening o'ylig'im tekkan. Havoda har xil mikroorganizmlar bor ekan. Men ko'rib boqaychi? Ajib chiqdi. Bu shuni tushundirdiki, bunda mikroorganizmlar oson buziladigan suyuq jismlarga tushsa, ko'payishga boshlaydi. Shundaqli suyuq jismlarning buzilishini teziltirdi. Quruq gap. Mikroorganizmlar havodan kelamish. Buningga odam qanday ishonsin? U Posh degan kishi
u mikroorganizmlar tabiiy paydo bo'ldi deb qaraydi. Modda shuning uchun buziladi-ki, moddaning o'zida mikroorganizm tabiiy paydo bo'ladi. Cho'qimmi shundoq? Pasterning deganlarining butunlay asos yo'q. Qilchi asos yo'q. Butunlay xato. O'z ko'zinglar bilan ko'rdinglar. Poshbiyada qaynatli ketdi. U Pasterning tashabbusiga jinining bericha qarshi turdi. Voy, to'xtanglar. Paster moddaning buzilish sababini, yana havoda mikroorganizmning bo'lganligini tepishdan ilgari olimlarning hammasi degidek mikroorganizm tabiiy paydo bo'ldi degan ta'limotga ishnatdi. Hatto tibobat sohasidagilarmi bemorlarning operatsiyasidan keyin nemishqa o'lib ketadiganligini, kasallikning nemishqa yo'qadiganligini bilmaydi. Voy. Bu 16-asrdagi bir doktorxona. Aytishlar qaraganda shu chaqda og'ir kasalga giribdor bo'lganlarning ko'pchiligi o'lib ketadi ekan. Bo'libmi Angliyaning sanoat inqilobi mezgilida bu ish eng og'ir bo'lgan. Zavodlarning havo o'tishi sharoiti bek nachar edi. Ishchilar kuniga 12 soat ishlaydi. Bir necha oila bir eg'iz uyda turadi. Ba'zi joylarda 30 necha oila bir hojatxonani ishlatadi. Shunga turli yuqumli kasalliklar tarqalib, shaharlarda bolalarning 25 yoshga kirmaylar o'pkisili, kezik, to'lg'oq, xolera qatorliq yuqumli kasallarga giribdor bo'lib o'lib ketadi. Kishini texmi hayron qoldirdigini shuki, shu chog'dagi kishilar peshonaga putilgini shu deb kasallikning sababini tepishga intilmaydi. 1847-yili Angliyada tarqalgan tarqulchan zukam 2 million 100 ming aholining 4/1 qismiga yo'qib, 5 ming odam o'ldi. Kishilar buningga hech qanday amal topolmadi. Nima degan mehnat? Chechilib yotgan axlat va keraksiz narsa birdan-bir tog'dek dövünüp ketgan. Chivinli jinkilar o'mlab, chivinlar uchib yurgan. Yoqimli kasallarning tarqalishi mushundan ekan-da. Ha, nima degan sesiq? Paster o'zining ajoyib tadqiqot natijasini tezroq e'lon qilsin. Paster bildiki, mikroorganizmlar moddaning sifatini o'zgartiradi. U mana shu nuqtani isbotlamoqchi. Paster sınaq qılıvatıdı. Bu nima? Endi yaxshi bo'ldi. Nemisi yaxshi bo'ldi? Hozir bilsa. Mikroorganizm bas suyuqni qaynatsak, mikroorganizmlar to'liq o'ladi. Qaynatmasak, havodagi mikroorganizmlarning ta'siridan suyuqlik sifati o'zgarib ketadi. Lekin suyuqlikdagi mikroorganizmlarni o'ltirib etib, potilkining og'zini etib qo'ysak, u har qancha uzun saqlansimi, sifati o'zgarib ketmaydi. Demak, havodagi mikroorganizm potilkiga kirmaydi. Qaltis bo'ldi Paster. Paster oxiri mikroorganizmlarning havodan kelganligini isbotladi. Uning dissertatsiyasi butun zaldagilarning birdek olqishga erishdi. Paster Fanlar akademiyasining akademiki bo'ldi. Biroq siz bak qobiliyatli odam. Siz tadqiq qilishga tegishli yana nurg'un masalalar bor. Yo'q, men tadqiqotimni davomlashtiraman. Paster. Bu Cher efendi şu çağlarda Pasterning tadqiqotidan ensirgan bo'lsa-mu, u Pasterning akademik bo'lishini hammadan bekrak umid qiladi. Nodir filmlarni ko'rmoqchi va tushirmoqchi Muallim, bo'lsangiz, meni tarbiyalab yetishtirganligingizga ko'p rahmat. Uzunroq yashagan bo'lsangiz, shodlig'imga o'rtoq bo'lardingiz. Filmxumar.com. Shundan e'tiboran Paster mikroorganizmlarni tadqiq qilishni davomlashtiradi. U kasallikning sababchisimi mikroorganizmlar bo'lsa kerak deb o'ylaydi. Pasterning o'yi to'g'ri edi. Bu Angliyadagi tashqi kasallar doktorxonasi. Qaranglar, Paster ajoyib yaxshi maqola e'lon qildi. O'zindan buyon tashqi kasalliklar doktorlari operatsiyadan keyin bemorning nemishqa o'lib ketadiganligini zodila bilmaydi. Chunki kasallarning 45% qatma, qon yuqumlanish qatorli qo'rqinchli kasallar bilan o'lib ketadi.